Amerika Qo'shma Shtatlarining Ohayo shtatida Seth Stonerik va Derek Greenley ismli o'spirinlar 2011-yilgacha Facebook ijtimoiy tarmog'ida qahramonlar sanalishgan. Ular o'z shaharlarida hammaga hazil qilib, turli videoroliklar ishlab, uni ijtimoiy tarmoqqa muntazam joylashtirib borishgan. Shunday hazillardan biri 2011-yil avgustda fojia bilan yakun topdi. Bu o'spirin yigitlar katta yo'l kesishadigan chorrahadagi to'xtash belgisini oziq-ovqat uchun ishlatiladigan paket bilan yopib, o'zlari yo'l harakati ishtirokchilari bo'lmish haydovchilarni ustidan kulib kameraga olishadi. Shu payt 80 yoshli Jinni Shi va Mary Springlar katta yo'lda paydo bo'lishadi va ular belgini yo'qligi va ko'rinmaganligi sababli chorrahadan to'xtamay o'tishadi. Ularni esa katta tezlikda kelayotgan og'ir yuk avtomashinasi urib yuboradi. Voqea natijasida ikkala ayol ham shu joyning o'zida jon beradi. O'spirinlar esa haliyam qilgan ishlarini qanday oqibatga olib kelganini tushunmay, videorolikni Facebook ijtimoiy tarmog'iga joylashtiradi. Ko'p o'tmay yigitlar sudda qilmishlari uchun javob berishadi. Derek Greenley aybsiz deb topiladi. Voqeaning ikkinchi va asosiy qahramoni Seth Stonerik inson hayotiga bila turib suiqasd qilishda ayblanib qamaladi va 8 oydan keyin ozodlikka chiqadi.